Kim tug'ilgan kunida tuqqan onasini bitta shirinlik, kichkina shirinlik berib, "Onajon, rahmat sizga" degan qiz. Kim degan? Bugun jon olib, jon berib, o'lim bilan olishib, umid qiz uzilib ketay, uzilib ketay deb, o'lib qolay, o'lib qolay deb, suvaklaringiz qarsillab, mayda tomirchalar uzilib, dodala dod qilib mani dunyoga keltirgan kuningiz. Rahmat, onajon deb bitta shirinlik berganmiz. Kim bergan? Mana shuncha odam o'tiribmiz. Yoki ayollar gulni yaxshi ko'radi. Kim tug'ilgan kunida tuqqan onasiga bitta dona gul berib, rahmat aytgan? Xo'p, bu shirinlikni ham pulga berar, xo'p, o'sha gulni ham pulga berar. Hech bo'lmasa quruq, quruq, quruq muborak qo'llarini ushlab, ha, muborak qo'llarini ushlab, "Onajon, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Siz bugun mani yorug' jahonni ko'rishligimga sabab bo'lib dunyoga keltirgan kuningiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Rahmat, ona" deb ko'raylikchi.